Kitap kaçamız. Task yazamız misal için. Ve bu rasmını saklayıp kalamız birinci. Hem ekranına kadar durursun ağzı. Aha. Save as. Ya ki saklayıp kak. Save as. Ve boyaki papkanı tarlayımız. Task. Task'ın içine rasmını sakladık. Şimdi şu papkanı VS Code üstüne taşıyacağım bu ise. VS Code'da açacağım bu ise. Bu çıkan oyunlarla hemen ikisi gibi yaptı şuramız. Kireyimiz. Bana task resim var. Kuramız. Ona resim tırptı. Şimdi birinci bölüm biz açardık. Index toçka HTML. Index toçka HTML. Ondan keyin style. Muradiga qarab kine toçka CSS. Omurxon qarayapsizmi? Hop, yozamiz. Duck type HTML heat title user card deb qo'yaman. User card. Va body qismiga tushamiz. Body bo'ldi. Title tagidan link CSS ulab olamiz. CSS ulandi. Endi body ning ichiga kiramiz va div ochamiz. Div bunga class beramiz. Class user card. Bu nima uchun? Bu rasmni ochib olaman bu tarafida. Mana oldi. Bu eng katta mana bu div uchun, to'r burchak uchun. User card divini ochdim. Endi .точка card header desam, header. Bu shu card header'ni .точка bilan boshlasam avtomatik divni klassiga yozib beradi. Ko'rdinglarmi? Yaqinlashtirib olaysan. Mana. Hop, bu narsa yoqlamiz, mana. Card header'ning ichida image bor ekan, image. SRC'siga internetdan rasm olamiz hozir. O'tganda faqat rasm qo'yish o'rgandim menimcha. Rasm bilan muammo bo'lmasligi kerak menimcha. User boy deyman. Hop, image'ga kirib. Hop, birorta rasm olishimiz kerak. Hop, user men deb yozaylikchi. Images. Shunchaki user deb yozaylik. Mana biz izlagan rasm copy image adres, copy image adres src ga shu adresni tashlaymiz va uni tagidan h3 ochamiz. Kim ekan? Film direktor. Direktor vergul ham prodyuser ekan. Hatayım mı değil mi? Yani bunu işte kuramız. Task ne çıkacak herhal? HTML ile kuramız. Bizde rasım var. Rasım var. Ve text var. Şimdi devam etmemiz. Bunu tekrar adı paragraf. Ama o lazım. İstiretiremiz. Saatiga $34 alarken bu. Dollar 34 slash hour deymiz. Hour soatiga $34 olar ekan. Hour soat deymiz. Mana. Rasm i ikkita tekst. Endi style berish boshlaymiz. Birinchi bo'lib body rangini aniqlab olishim kerak. Color picker degan dastur bor bizda. Color picker bu dasturdan foydalanib, mana bodyning rangi oq rang emasda, seri rang. Bu rangni aniqlaymiz. Ctrl C, bodyga kelib, bu yoqqa kelib, yulduzcha bilan margin 0, plus padding 0 deb hamma elementni margin paddingni olib tashlaymiz. Va bodyni background colorini boy seri rangga o'zgartiramiz. Mana bodyning rangi o'zgardi.
Endi rasmga o'tamiz. Tochka kart bor bizda. Kartmi? User kart menimcha. User kart ichida kart header. Kart header ichidagi imijni chaqiramiz. Buni uzunligini 100 piksel qilamiz va balandligini ham 100 piksel qilamiz. Mana va border radius beramiz. Border radius balandligi bilan uzunlik teng bo'lsa, border radius 50% bersa, bu rasmni aylanadi. Endi user card chaqiramiz, user card eng katta mana 4 burchak bu. Mana 4 burchak. User card deymiz, text align center qilamiz. Shunda mana bu tekstlar va rasmlar centerga borib qoladi. Endi user kartda background colorni o'zgartiramizmi? User background color beramiz. FFF. Hop, ko'ramiz. With 100% turibdi hozir. Endi bunga width bersak 300 piksel. Razmeri 300 piksel bo'ldi. Uzunligi. Hop, margin berib qo'yaylik. Tepaga yo'q. Margin tepasidan 100 piksel. Kiyona avto qilsam bu sentrga borib qoladi avtomatik. Mana. Va bunga border radius, 10 piksel. Border radius beramiz 10 piksel. 15 bersak ham bo'lar ekan. Endi mana ichidagi elementlarni ozgina joy ochish uchun ichidagi elementlar bilan padding beramiz. 20 piksel. Mana. Endi buni soyasi bor, mana. Atrofida soyalar chiqib turibdi. Soya berish o'rganamiz. Box shadow beriladi. 0, buni yodlab qo'ysanglar mayli, 10 piksel, 20 piksel, 0 va 3 ta 0 qilasizlar, bu qora rangni, ya'ni qora rangdan keyin ozgina buni serif qilib qo'yasizlar mana. Shunda atrofiga mana box shadow beriladi. Endi bo'ldi, shunday davom etamiz. Kart header chaqiramiz, ichida paragraf bor. Kart header chaqiramiz, tochka kart header, ichida paragraf bor. Buni colorini 999 qilsam, bu seri rangga o'zgarib qoladi mana bu. Mana. Hop, endi yaqinlashtiramiz rasmni. Faqat kart header oq ekan, buni sal boshqa rangga qara. Mana bu oq rangni user kartga bermaymiz-da, kart header o'ziga beramiz. Kart headerning o'zi. Tochka kart header. Background color oq. Mana. Endi mana paddingni kart headerga beramiz. Mana. Va overflow beramiz. Overflow hidden bersak, mana tashqariga chiqib ketganlarni kesib tashlaydi. Mana. Endi HTML ga qaytamiz, card header'ni yopamiz va uni ichidan card body'ni boshlaymiz. Card body. Card body'ni ichida H3 bor bitta. Jeffrey Adams. Vergör 51. İsmi mi bu? Ya joy nomi mi? Jeffrey Adams 51. Adres. Adres keyin kompyuterchi. Va paragraf New York. New York United States. United States. New York, United States. Uni tagidan yana paragraf ochib, bari ham 10 berib qo'yamiz. 10. Prospects bu. Mana. Endi hop, mana bunga class beramiz, class
CTOS deymiz. Shaharlar degani. İkkita shahar bor ekan bunda. CTOS'ni chaqiramiz bu yoqda. Tochka color 3'te 7 qilaman misol uchun. Bu rangi seri bo'lib qoladi. Mana. Va buni font size'ini ozgina katta qilaman. Card body ni o'zini chaqiraman. Tochka card body. Card body İçindeki paragraflarını çakıramam. Paragraflarını. Font size 14 piksel olsun. Ana. Font size kemiydi. Ve bana bu cities mergin veriyoruz bunge. Mergin tepe basan o piksel 2 ondan 4. Bana orası az yine masrafı açılar. Bana. Bu kart bandini içindeki toçka kart bandini içindeki H 3'ünü çakıramız. Mergin top veriyoruz bunge. Yok mergin top vermeliydi. Kart bandini özüge padding versiyonu buladı. Kart body toçka kart body padding tepe bastan 10 piksel 20 piksel 2 ondan 0. Mana. Salma pastga tushdi tekst. Endi rangini aniqlab olamiz. Control C, card body ni background color ni o'zgartiramiz. Control V. Natijani ko'ramiz. Bu ham o'qiganmi? Sal boshqacha ekan-a. Endi battonlar qo'yishimiz kerak. İkkita batton bor o'zida. Index HTML'ga kelib, card body'ni ichidamiz hali ham. Paragrafdan keyin batton ochamiz, batton. Class. İki xil ekan-da. Out outlined button deymiz. Va view cv outline degani atrofida chiziq bor degani. Button klassiga fill button fill degani bu background bor degani. Bunun içine more offer video kimda qarab turing nima Murat aka. Hop endi CSS ga borib tochka card body ni chaqiramiz va uning ichidagi buttonlarni chaqiramiz. Hop display block qilamiz. Display block hozir yonma-yon turibdi ikkalasi. Nima qilamiz tegma deb qoladi. Va width beramiz bunga width 130 piksel misol uchun 130 katta degani 120 piksel padding tepa pastdan 10 piksel yo'q tepa pastdan 8 piksel 2 ondan 0 mana 8 ham ko'p ekan 6 piksel mana va border radius beramiz. Border radius 6 piksel. Endi borderni olib tashlaymiz. Mana chiziq chiqib qoldi, bu borderda. Mana chiziq. Border none. Hop, margin bottom beramiz ozgina. 10 piksel. Va orasi joy ochiladi. Endi centerga surish kerak. Hop. Mergin bottom bermay turaylik. Keyin beramiz buni. Buni centerga surish uchun mergin 0 auto yozsak bo'ldi. Auto. Va avtomatik centerga suradi. Shuni 0 emas, 8 piksel qo'yishi. Mana. Va paddingni mana buni 10 qilib uramizmi deyman. 10 piksel.
Burada radius ekran bu. 10. Ana. Va uzunligi ham voy 130 dek otadiganim, endi 140 piksel qo'yaman. 140. 140 dan ham katta, 160 ekan buning uzunligi bor. Mana. Endi style berishim qoldi, style berishim deyman, rang berishim qoldi. Hop. Birinchisi outline dedi, out точка точка out точка out line btn chaqiramiz. Buni background colorini transparent qilamiz. Fon rangi bilan bir xil bo'lib qoladi. Mana. Va bunga border beramiz endi. Border 1 piksel solid ko'k rangni aniqlab olishimiz kerak. Mana rangni aniqladik, copyright qilamiz. Solid diyoniga rangni qo'yamiz. Border outline button. Border nima qilganim uchun shunaqa bo'ldi-da, hoz. Hatto border nima qildimmi? Mana. 2 piksel versek ham bo'lar ekan-a. Buni ichidagi tekstlar hammasi katta harfda, boshqa harfda. Text transform bilan o'zgartiradi. Text transform uppercase qilamiz. Hammasi boshqa harfda bo'lib qoladi mana. Va bunga font weight bold qilamiz. Tekstlar mana yerni shriftda chiqadi. Endi buni colorni ham o'zgartirish kerak. Color mana bu rang. Mana. Birinchi button tayyor. Cursor pointer qo'ysa, cursor pointer cursor ustiga borganda o'zgaradi mana. Endi fill button qoldi. Fill. Точка fill button. Buni borderini olib tashlaymiz. Border 1. Bunga ham shu berib qo'yaverik. 2 piksel. Solid. Oy rangda. Va buni background colorini o'zgartiramiz. Va colorini ham o'zgartiramiz. Color. FFF. Fill. BNT'da popatdi. BTN. Endi tagidagi mana onlayn yozuv bilan aylana qoldi. HTMLga qaytamiz. Card body bitta bizda. Card bodyni yopib yuboramiz. Va точка card footer ochamiz. Buni ichiga circle deb div ochaman. Mana aylanani chizish uchun, yashil aylanani chizish uchun. Uni tagidan shunchaki P rangi qanaqa ekan buni? Rangi ham sal seri ekan. Online. Natijani ko'ramiz. Online bor bizda. Endi card footer chaqiramiz bu yoqda. Точка card footer. Footer. Background color. FDI da mana body niki. Body bilan bir xil bo'lsin. Va bo'ldi. Buni ichidagi card footer ichidagi точка card footer ichidagi P rangini voyaga 7-7 rangga o'zgartiramiz seriyaga. Mana buni rangi o'zgardi. Endi mana biz aylanani chizib olishim kerak. Точка card footer ichidagi точка circle chaqiraman. Circle. Uni widthini 10 piksel, balandligini 10 piksel,
Border radius 50% ve color green. Yaşar. Kaçta çıktı? Ana sen bu color verebilirsiniz. Background color. Mana. Endi bu birinci circle çıktı, ilk tekiden online yazıyor çıktı. Bunu yanmayan kılıç için kart footer'a display flex veriyoruz. Bu yanmayan kılıçtı. Şimdi vertikalini centerless kılıç için align items center kılıyoruz. Klas center kılıyoruz. Horizontalini center kılıç için justify content center kılıyoruz. Text iyi mi? Aylana center'ga boradi. Orasida ozgina masofa ochish uchun gap ishlatardik. Gap 10 pixsel. Mana. Va card footer'ga margin button beramiz ozgina. 20 pixsel. Yopishib qolgan pastga. Sal joy ochish uchun. Ya, padding button beraylik. Padding button. O'zi masda ichida tekstini ko'tarsam 10 piksel tepaga. Tayyor. Kodlardan screenshot tashlayman, videoni ham tashlayman.